İnsoniyatning nomoddiy merosi lazgi o'zining jozibasi va yorqin ranglari bilan dunyo xalqlarini Qo'xna kent Xivaga chorladi. Xalqaro raqs festivalida 30 davlatning 175 dan ortiq raqs san'ati ustalari, professional raqs jamoalari, san'atshunoslar, olimlar, madaniyat arboblari, ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etmoqda. Festival doirasida nafaqat raqs tanlovlari, balki xalqaro anjuman va konferensiyalar ham o'tkazilmoqda. Madaniy tadbirning navbatdagi kungi tafsilotlari muxbirlar reportajida. Qo'xna Xivaning azim salobati, bugungi fayzi va quyoshning iliq taftida o'tayotgan xalqaro festival, 3000 yillik tarixga ega lazgi, milliy raqs san'atining gultoji, sirli musiqa jozibasi va sehrli harakatlar, 9 ta mustaqil raqsdan iborat madaniy merosimiz bugun dunyo e'tibori va e'tirofida. The idea to have a festival to focus on Lazgi is genius. Bunday festivalni o'tkazish g'oyasi juda ajoyib. Menga mamlakatingiz yoqadi va xalqaro Lazgi festivaliga kelib, o'zim uchun yangidan-yangi jihatlarni kashf etdim. Tajriba almashish imkoniga ega bo'ldim. Bilasizmi, birgina raqs orqali biz madaniyatlarimiz bilan ham tanishdik. Raqs tarixini ko'pchilik bilmaydi. Mamlakatingizda davlat rahbari miqyosida bunga e'tibor qaratilayotgani quvonarli. Biz ilmiy amaliy konferensiyada raqs tarixi bilan bog'liq jihatlarni muhokama qildik. Men raqs kompaniyasini tashkil etganimga 27 yil bo'ldi va albatta, repertuarlarimizda o'zbek raqslari ham o'rin olgan. Ularni Amerikada ko'rsatishga harakat qilamiz. I would like to talk about the all dances of Bu anjumanda men raqsning barcha jihatlariga to'xtalib o'tdim. Tananing cheksiz harakati, ichki his hayajon, hammasi sehrli, jozibador. Men uzoq kuzatdim va o'rgandim. Bilasizmi, xuddi matematikadagi cheksizlik belgisi kabi. Ya'ni, lazgining ta'rifi cheksiz. Raqs juda nafis. Sharxona harakatlarini bajarish uchun raqsda mahoratimni yana oshirishim kerakligini tushundim. Kecha tarixda iz qoladigan, tarixda yorqin sahifa bo'ladigan voqea sodir bo'ldi. Bilasizmi, o'zi aslida ham Xorazm buyuk allomalarga beshik bo'lgan yurt va uning har bir daqiqasining o'zi bitta tarix, bitta falsafa. Kecha biz afsonaviy Ichan qalada Lazgi xalqaro festivalining ochilishi munosabati bilan muhtaram prezidentimiz yo'llagan tabriklarini tingladik. Bilasizmi, xuddi har bitta odamning yuragida qaytadan Lazgi qaytadan uyg'ongandek bo'ldi va festival doirasida xalqaro ilmiy amaliy anjuman o'tkazilyapti. Muhtaram prezidentimiz o'zlarining yangi O'zbekiston strategiyasi kitoblarida ham aytganlarki, ilmga asoslanmagan sohaning kelajagi yo'q. Kimlar uchundir lazgi umuman raqs oddiy o'yin bo'lishi mumkin, lekin bular oddiy o'yin emas. Bular bizning millatimizning ruhiyatini, orzu-armonlarini, tarixini asrlardan asrlarga olib o'tgan buyuk qadriyatimiz. Lazgining falsafasida hayot sevarlik bor, bag'ri kenglik bor. Prezidentimiz tomonidan tabrik jo'natildi. Biz ishtirokchilar uchun kattakon nima desam, xursand bo'lib, joshqinlanib, raqsga o'z mehnatimizni qo'shib yanada xizmat qilgimiz keldi. Men o'ylaymanki, bunaqangi festivallar hali juda ham ko'p bo'ladi. Mana shu Lazgi festivalda ishtirok etadigan tanlovda ishtirok etadigan ijrochilar, raqqoslar, raqqosalarga barchasiga omad tilab qolaman. Xorazm Lazgi raqsi, milliy raqslarning rivojlanishi va ularning hozirgi davrdagi ahamiyati. Ushbu mavzudagi xalqaro ilmiy amaliy konferensiyadan maqsad raqsning noyob namunalarini asrab-avaylash, ilmiy jihatdan chuqur o'rganish, mahoratli raqqoslarni tayyorlashdan iborat. Olim tadqiqotchilar ma'ruzalarida e'tibor qaratilgan jihatlar ko'lami keng. Lazgi raqsining Avestoga tutash yildizlaridan tortib, bugungacha saqlangan elementlari, shoshmaqom raqs san'ati, an'analar va zamonaviylik, Xorazm va Hind raqslari o'xshashliklari. Bulgariya, Ozarbayjon tomoni ham o'z nutqlarida bu san'at turi haqida to'xtalib o'tdi. Anjuman ishida ekspertlar tomonidan takliflar ham bildirildi, jumladan xalqaro raqs assotsiatsiyasini tashkil etish, xalqlar o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlash, ijodiy hamkorlik va madaniy aloqalar ko'lamini yanada kengaytirish masalalari ham e'tiborda bo'ldi. Lazgi tarixi metodikasi o'rin olgan kitoblar taqdimoti ham o'tkazildi. Konferensiya davomida O'zbekiston Davlat xoreografiya akademiyasi ilmiy kengashining tavsiyasiga ko'ra O'zbekiston xalq artisti Gavhar Matyoqubovaga faxriy professor unvoni berildi. Mana bugun Lazgi raqsini festivali bo'lib turibdi. Shu yilda tug'ilganimdan faxrlanaman. Chunki Lazgimiz 2019 yil 12 dekabrda UNESCO nomoddiy madaniyatini reprezentativ ro'yxatiga
kiritilgeni hakkında haber geldi. Ana bunda lafşı niçik bulganım dilim bilen tesvirle berip bilmem. Her yıl şu senetini, türlerini elahide elahide rivajlandırır için ne imkaniyet var. Şunca devletin pulu gidiyor, şunca hiçbir devlette yok bizeni gideyim. Şunun için baktığımızda şu prezidentimiz sağ olsun, ömürleri uzak olsun, biz senetkarlarını kollak kuvvetli versin. Lakin bu lezgi raksımız bile yine Özbekistanımız çağana çıktı. Turizm va madaniy meros madaniyat vazirligi hunarmandlar uyushmasi kabi tashkilotlar bilan hamkorlikda qadim Xivaning Ichan qala majmuasi hududida raqs san'atiga oid ko'rgazmalar, milliy soz va liboslar, tasviriy hamda amaliy san'at asarlari namoyish qilinyapti. Shuningdek, ochiq osmon ostidagi muzeyda xorijiy davlatlar qatnashchilari o'zlarining milliy folklor va zamonaviy raqslar bilan ishtirok etishmoqda. Festival doirasida xalqaro raqs tanlovi ham o'z ishini boshladi. Janar To'rayeva ham Lazgi xalqaro raqs festivalining ilk ishtirokchilaridan biri. U ko'rik tanlovida Qoraqalpoq xalq raqsi bilan ishtirok etadi. Lazgi xalqaralik festivalida o'sha qatnashuvchi birinchi qatnashuvchi bo'lganidan juda quvonchliman. Hozir endi sal hayajon bosib turibdi. Xudo xolisa sahnaga chiqamiz. Ustozim menen Qoraqalpog'istonga xizmat ko'rsatgan madaniyat ko'rkam o'nir g'ayratkari Ajmal opa To'laganova menen birgalikda keldim. Ajmal opa mag'an Qoraqalpoq milliy ayaq o'yinining suvqabaq menen suvga borgan qiz ayaq o'yinini mag'an sahnalashtirib berdi. Hamme festivalga qatnashib atirgan, hamme osu ayaq o'yin xizmatkarlarini, boshchilarini, hamme qatnashuvchilarga omad tilayman barchasiga. Lazgi xalqaro raqs festivali davom etmoqda. O'zbekiston, Tojikiston, Qozog'iston, Bosniya va Gersegovina, Misr, Fransiya, Eron, Bulgariya, Indoneziya, Rossiya kabi davlatlardan kelgan raqs jamoalari o'z chiqishlarini namoyish etishdi. Nufuzli hakamlar hay'ati a'zolari jamoalarning har bir chiqishini baholab borishdi.